O'zbekiston Respublikasi Prezidenti saylovi yakunlariga ko'ra Markaziy saylov komissiyasining qarori saylovdan keyin 10 kundan kechiktirmay, ya'ni 2021 yil 3-noyabrgacha qabul qilinadi hamda Markaziy saylov komissiyasining rasmiy veb-sayti va boshqa manbalarda e'lon qilinadi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Markaziy saylov komissiyasi tomonidan saylov natijalari rasmiy ravishda e'lon qilingan kundan boshlab kechi bilan 2 oy ichida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi palatalarining qo'shma majlisida qasamyod qilgan paytdan e'tiboran o'z lavozimiga kirishadi.